Assalomu alaykum hammaga, sizlarni yana kanalimda ko'rib turganimdan xursandman. Bir hafta oldin men o'zim YouTube kanalimga veb-sayt yaratish to'g'risida video yuklagan edim. U videoning asosiy maqsadi shu veb-saytni kompyuterda lokalni yaratib, veb-sayt yaratishni, dizayn qilishni o'rganib, praktika qilib, keyinchalik shu yaratgan veb-saytimizni internetga chiqarish imkoniyatini ko'rsatish edi. Shu videomizni ko'rgan podpischiklarimiz, obunachilarimiz menga iltimos qilib yozishdi. Ikkinchi chastini bu videoni yaratishdi. Ikkinchi chastimizda biz lokalni yasagan veb-saytimizni hosting va domain name bilan sotib olib, internetga chiqarishni men ko'rsataman. Shakma-shak buni kuzatib borsanglar, sizlar ham shu internetga chiqarishga erishishingiz mumkin. Hammaga yana bir bor salom. Umid qilaman sizlar birinchi videomni ko'rdinglar, birinchi chastini. Birinchi chastida yana eslatib o'taman. Biz veb-saytda lokalni kompyuterda o'zida yaratishni o'rgandik va shu o'zimiz xohlagan dizaynga, o'zimiz xohlagan ko'rinishga keltirdik. Bu ko'rinishga keltirganimizdan keyin keyingi shagimiz buni internetga chiqarish. Internetga chiqarishda biz WordPressda veb hostni ustanovka qilishimiz kerak. Biz WordPressda web host ustanovka qilishimiz uchun bizga web hosting kerak i keyin domain name kerak. Men o'zim HostGator'dan ishlataman. Sizlarga ham shuni maslahat beraman, ishlatishingiz mumkin. HostGator'ga kirasizlar. Kirsalaringiz bitta har xil opsiyalar bor. Ammo WordPress hosting degani ham bor. Bunga chalg'imasdan web hostingga bossak bo'ladi. Chunki hammasi pastda bitta joyga olib boradi. Bizda kirganimizdan keyin 2-3 ta manotda variantlar bor. Hatching plan, baby plan, business plan. Business planda juda ham ko'p narsalar bor. Baby plan bilan hatching planda farqi faqat shu bitta hosting bo'ladi. Lekin baby planda ko'plab domainlarni unga ulasak bo'ladi. Ko'plab veb-saytimiz nomlarini unga ulasak bo'ladi. Hatching planda faqat bitta domain bo'ladi, bitta hosting bo'ladi. Biz boshlang'ich bo'lganimiz uchun, endi o'rganayotganimiz uchun biz hatching plan bilan ketsak bo'ladi. $275 ekan bir oyiga. Buy now bosamiz. Yana aytib o'taman, bizni mana hozir veb-saytim inglizcha ko'rsatyapti. Agar sizlarda kompyuterlaring ruscha bo'lsa, sizlarga ruscha ko'rsatadi. Mana bizda aytyapti, mana register new domain deyapti, yangi domain registratsiyasi. Enter your domain deyapti. Men misol uchun o'zimga domain misol uchun menga test site uzbek mana shuni men hozir o'qitaraman agar available bo'lsa agar bor bo'lsa menga berishadi mana misol uchun test site uzbek primary domain bepulga menga beryapti 1 yilga bunda men hozir tanlayman tanlaganimdan keyin avtomatikki tanlandi bizda mana domain privacy protection degan narsalar bor Biz любой saytga kirganimizda HTTPS secure bo'lish kerak. Bu degani secure degani любой bizning saytimizga kirib odamlar ko'rayotganda o'zlarini danniylarini qoldirayotganda, emaillarini, telefonlarini, bank kartalarini yozib qoldirishayotganda bu informatsiyalar yaxshi saqlanishi uchun, boshqalarga ko'rinmasligi uchun biz shu domain privacy protectionni sotib olishimizga to'g'ri keladi. Buni biz bosamiz. Mana add domain privacy turibdi. Biz bunga ehtiyot bo'lishimiz kerak, chunki bizga kiritgan klientlarimiz bizning veb-saytlarimizga ishonadi. Ikkinchi o'rinda biz domain tanladik. Ikkinchi shagimizda mana choose hosting plan deyapti. Biz hashing plan deb tanladik. Biz mana bu username kirgizsak bo'ladi. Misol uchun men yana kirgizaman test site security pin kirgizishim mumkin 1-1-1 enter billing information batta biz уже o'zimizni informatsiyalarimizni kirgizamiz emaillarimizni sizlar batta polnisi kirgizsanglar bo'ladi men hozirgi buni kirgizmayman bank kartalarini kirgizasizlar bizni agar paypal accountlaring bo'lsa paypalda to'lasanglar bo'ladi agar u yo'q bo'lsa bank kredit kartalaridan to'lasanglar bo'ladi hatto shu mastercard va visa kartalarda qabul qilishadi sizlarda mastercard va visa kart bo'lishi kerak bizda mana qo'shimcha yana additional servislarni taklif qilishyapti qo'shimcha servislar hozir bizga kerak emas batta chunki biz mana protect your site deyapti hakerlardan saqlaningiz qilish buni biz olishimiz mumkin olamiz chunki ba'zi hakerlardan ehtiyot bo'lish kerak keyin mana backup your hard work deyapti bizga bu kerak emas agar sizlarda saytlaring crash bo'lsa bu sizlarda saytlaringni qanaqa dizayn qilgan bo'lsanglar hamma danniylarni saqlab qoladi
Hozir menga bu narsa kerak emas, agar sizlarga kerak bo'lsa, buni sizlar tanlashinglar mumkin. İkinci o'rinda mana biz qaraydigan bo'lsak, bizim narximiz 146 dolar bo'pti. Bu juda ham baland. Biz bunu hozir qaytamiz. Qayta bunu to'g'rilaymiz. Mana bu domain privacy protection. Bunga mana 1 yiliga 14 dolar olyapti. Keyin bizga bu kerak emas, chunki biz uje privacy protection da tanladik. Buni tanlaganimizdan keyin 121 dolar bo'ldi. Bizi hozir tanlaydigan usulimiz, pul to'laydigan usulimiz albatta 36 oyiga 3 yilga sirasi to'lashni tanlayapmiz. Bunda biz 60% skidka olar ekanmiz, lekin hozir biz 1 oydan to'lashni tanlaymiz. 1 oyda har oyda bizdan 11 dolar premierni yechib oladi o'zimizning kartamizdan. Biz endi pastga tushadigan bo'lsak, narximiz 40 dollarga tushdi. Biz hozir buni yana ham kamaytiramiz. Buning uchun kod tersak bo'ladi. Mana enter kupon kod deyapti. Men bitta kodni bilaman, shuni terib validate qilsak. Biz mana skidka oldik 46 dollardan 26 dollarga skidkasi tushdi. Men hozir tekshirib chiqdim. Boshidagi ko'rgan bo'lsanglar, veb saytimiz birinchi bepulga berayotganida hozir bo'lmadi, nimagadir 12 dollar 1 yilga qildi. Bu juda ham shubhali. Sizlar o'zingizga mos veb sayti talab nomini tanlab, shuni narxiga sizlarga to'g'ri kelsa shuni tanlashinglar mumkin. Ko'pincha .com saytlari qimmatroq bo'ladi qolgan saytlardan ko'ra. Misol uchun mana o'zbek test sayt .site degani 95 sent ekan 1 yilga. Va mana space degani bor, boshqacha tugaydiganlar bor, mana host deganlari bor, orzoroq. Bizga hozir 12 dollar debda 1 yilga biz buni qabul qilamiz. Qabul qilganimizdan keyin biz batta kartalarimizdan danelarni kirgizamiz va sotib olish uchun check out now deb bosamiz. Men hozir buni qilmayman chunki men o'zi veb saytim bor, boshqa domain name bor va hostingim bor. Men shunda sizlarga hozir ko'rsataman. Lekin hozir men sizlarga ko'rsatdim. Shu kod orqali, save code orqali sizlar ancha mablag' saqlanib qolishi mumkin sizlarda. Masalan, mana 18 dollar biz skidka olyapmiz shu kodni ishlatib 43 dollardan va oxirida bizda 26 dollar qolyapti. Biz veb saytlarda sotib olganimizdan keyin domain name bilan hostingda sotib olganimizdan keyin biz Hostgator'da ichiga kiramiz. Kirganimizdan keyin mana ko'rib turasizlar, welcome akmanidan turibdi. Biz sotib olgan o'zimizning pakejimiz ko'rsatiladi. Misol uchun men consulting us uchun shared baby plan sotib olganman. Sizlar biz hozir Hatchlink planni sotib oldik. Albatta Hatchlink plan ko'rinib turishi kerak. Keyin ahamiyat beradigan narsa domainga kirsak, biz domainga kirsak, o'zimizning domainlarimizni ko'rishimiz mumkin. Manda hozir ikkita domain bor. Bittasi consulting.uz, ikkinchisi eproduct.store. Men buni ham sotib olganman. Boshida videoni boshida aytib o'tganimdek, biz web hostingda bir juzo sotib oldik, domainda biz sotib oldik. Endi biz web hostingga WordPress ustanovka qilishimiz kerak. Buning uchun biz mana install WordPress turibdi. Bu o'shunga bossak, bizga уже yangi oyna ochiladi. Bu oynada уже veb-saytga hostingga WordPress ustanovka qilishimiz mumkin. Misol uchun, mana select your domain for installation deyapti. Qaysi domainga sen ustanovka qilmoqchisan deyapti. Misol uchun, men e-product store'ga ustanovka qilmoqchiman. Shuni tanlayman. Sizlar agar o'zingizlarning veb-saytingiz nomini tanlagan bo'lsangiz, sizlar shuni nom avtomatik chiqadi. Shuni tanlashinglar mumkin. Keyin уже next ni bosib ketaveramiz. Blog title, admin user, first name, last name. Blog title degani sizlarda mana hozir biz chekida turgan edik, mana test blog turibdi. Shu test blog yozuvi sizlarda tayyor ko'rinib turish uchun, misol uchun men test sayt qilaman. Admin userga sizlar o'zingizlarda lokalni ishlatgan loginlaringizni yozishingiz mumkin va lokalni ishlatgan first name, birinchi nomlaring, familiyalaring va o'zingizlarda emaillaringizni bunda ishlatishingiz mumkin. Buni men hozir to'ldirib o'tirmayman. Buni to'ldirib bo'lganman va men WordPress tuzi ustanovka qilib bo'lganman. Shularni sizlar to'ldirganlaringdan keyin sizlar install qilasizlar. Install qilgandan keyin sizlarda veb saytlaring internetda polnishchi tarqalish uchun, internet ko'rinishi uchun
veb-saytlari, ya'ni domeyni ancha vaqt o'tishi mumkin. Bu 24 soatdan 40-48 soatgacha bo'ladi. Hammaga har xil joyda har xil bo'lishi mumkin. Shuning uchun agar sizlar сразу install qilganlaringdan keyin veb-saytlaringizga kira olmasanglar, hayron bo'lmanglar. Bunga sizlar 48 soatdan keyin harakat qilib ko'rsanglar bo'ladi. Manda уже hammasi ustanovka bo'lgani uchun men sizlarga сразу ko'rsataman. Ustanovka qilganlaringdan keyin sizlar o'zingizlarda veb-saytlaringizni nomini yozasizlar. Misol uchun men e-product store deb yozaman. E-product store mana veb-saytim nomi. Mana veb-saytim chiqdi. Bu veb-saytga domenini eslatgan bo'lsanglar kerak. Mana bu yerda domenim bor. O'sha domenda e-product store. Mana e-product store. Shuni saytiga men kirdim. Biz WordPress ustanovka qildik. WordPressga kirish uchun biz VP adminga teramiz yoki login deb yozsanglar ham bo'ladi. Bunda bizi WordPressga, web hosting deb WordPressga olib boradi. Shunda biz o'zimizni veb saytimizni internetda turib dizayn qilishimiz mumkin yoki lokalni yasagan veb saytimizni internetga olib chiqishimiz mumkin. Sizlar veb saytlarga kirganlaringdan keyin o'zingizlarda login parollarni terasizlar, kirasizlar va kirganlaringdan keyin mana WordPress o'sha bizni hostingda internetda WordPress ustanovka bo'lgan, mana biz ko'rib turibmiz. Saytimizga kiradigan bo'lsak, sizlarda boshqacha ko'rinishda bo'lishi mumkin. Mana misol uchun menda birinchi boshlang'ich ko'rinishida bunda hech qanaqa veb sayt yo'q. Men hozir bu veb saytni o'zgartirishga harakat qilaman. Internetda biz veb sayt yaratish uchun biz o'zi lokalniyasi bo'lgan veb saytimizni internetga o'zi olib chiqishimiz mumkin yoki shu internetda turib yana boshqatdan o'zimiz veb sayt yaratishimiz mumkin. Lekin ko'pchiligimiz hozir menimcha praktika qilgan, o'zini veb saytini lokalni yaratgan. Shuning uchun bugungi videoda masalaga o'zingizlarda kompyuterlaringizda saqlanib bo'lgan veb saytni internetga olib chiqishga va o'zingizlarda tanlagan domain name'ga o'sha sizlarda o'zingizlarda dizayn qilgan veb saytlarni ulashni o'rgataman. Birinchi videoda aytib o'tganimdek, WordPressdagi umuman veb saytlardagi funksiyalarni ko'paytiradigan, vazmoshlarni ko'paytiradigan, imkoniyatlarga ko'proq imkoniyat beradigan narsadan biri bu pluginlar. Bugungi ishimizda ham biz plugindan foydalanamiz. Pluginlarni update qilib turish kerak. Hatto hozir manikilar o'zgina eskirib qopti. Ularni update qilib yuboraman. Sizlar ham agar o'zingizlarda eskirib qolgan bo'lsa update qilib yuboringlar. Biz all in one pluginni ustanovka qilmoqchimiz. Bu plugin yordamida biz o'zimizni lokalni kompyuterimizdagi veb saytni internetga olib chiqishimiz mumkin. Pluginda add newsiga bosamiz. Add newga bosganimizda keyin biz botga all in one deb yozamiz. Mana all in one VP migration deyapti. Shunga bosamiz, ustanovka qilamiz. Sizlarda ruscha bo'lsa, sizlarda ruscha bu narsa ko'rinadi. Ustanovka qilgandan keyin biz activate qilamiz. Biz hozir ahamiyat beraylik. Biz internetdagi e-product store saytimizga bu all in one migrationni ustanovka qildik. Keyingi bizga kerak bo'ladigan narsa biz lokalni kompyuterimizga ham xuddi shu pluginni ustanovka qilishimiz kerak. O'z pluginga boraman, o'zim lokalni lokalni WordPressga kirganimdan keyin plugin добавить новый. Keyin all in one. Ustanovka qilaman. Va aktivirovat qilaman. Mana hozir bizda lokalni kompyuterimizda ham va internetdagi saytimizda ham o'sha plugin skachать bo'ldi va ustanovka bo'ldi, aktivirovat qilingan. Buning uchun hozir bizda mana all in one pluginini chiqib bo'ladi menyularimiz orasida. Men shunga boramanda, o'zimni lokalni kompyuterimdan o'shunga borganda eksportni bosaman. Bu bizi saytimizni bitta faylga jamlab turib, u faylni keyin biz internetdagi saytimizga import qilsak bo'ladi. Shunda biz yasagan dizaynimiz, o'zimiz yasagan lokalni veb saytimiz internetda ham paydo bo'ladi. Unga bosaman, как файл qilaman. Загрузить qilaman va buni скачать qilaman. Bizni hozir veb saytimizni bitta faylga, o'zimiz qilgan dizaynimizni bitta faylga jamladi. Bu faylni biz hozir e-product store'da import qilamiz. E-product store'dagi hozir ko'rinish veb sayti shunaqa.
Biz lokalni kompyuterimizdagi mana lokalni kompyuterimdagi veb sayt ko'rinishi ko'rib turganlaringizda mana consulting o'zida veb saytiga o'xshab ketadi. Hozir shu ko'rinish siz internetimizdagi hostingimizdagi veb saytimizda paydo bo'lishi kerak. Buning uchun men product store ga boraman. Backend'ga borishim kerak va battay men ko'ryapman, mana all in one turibdi, export turibdi, import turibdi. Biz уже birinchi lokalni kompyuterimizdagi export qilgan faylni endi biz internetga import qilishimiz kerak. Importni bosaman. Faylni tanlayman. Faylni tanlaganimdan keyin mana уже mana skachat qilgan faylim turibdi. Shuni men hozir import qilaman. Bunga ozgina vaqt ketadi. Mana biz saytimiz уже import bo'ldi. Product store'imizga, internetga biz buni dalish qilamiz. Dalish hozir ko'ramiz. Biz hozir faylimizni import qildik. Endi biz product store'ga borsak bo'ladi. Borganimizda o'zimizni lokalni dizayn qilgan saytimizni ko'rishimiz kerak. Va mana xuddi aytib o'tganimdek, lokalni dizayn qilgan saytimizni e-product store'da ko'ryapmiz. Bu уже onlayn. Shu yo'lda sizlar o'zingizlar veb saytlaringizni import qilib internetga chiqarishingiz mumkin. Agar bu veb saytda sizlarga ayrim narsalar yoqmagan bo'lsa, bunga o'zgartirish kiritishingiz ham mumkin. Bu sizlarga bog'liq. Mana qisqacha videoyim shu edi. Umid qilaman sizlarga bu foydali bo'ldi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga podpiska bo'lishni unutmanglar. Bu bizga juda ham katta yordam beradi. Bu bizga motivatsiya beradi. Bu degani sizlarga bu videolarimiz, qilayotgan videolarimiz yoqyapti va shunda biz foydali videolarda snimat qilishda, olishda yana davom etaveramiz. Sizlarga omad, veb saytga bog'liq savollar bo'lsa bemalol yozishingiz mumkin va shu savollarga javob tariqasida men video qilishga harakat qilaman. O'zingizlar ehtiyot qilinglar va keyingi videoda ko'rishguncha.